Uxlab qo'ygan eng xunuk joyim kollej bo'lgan aka. Kollejda kim bilan uxlab qo'ygansiz? Qizim bilan. Joqat shuningni, joqat nima? Men qaray, malade deyishga. Likillama avval. Qizim bilan uxlab qo'yganman. Uxlagan eng xunuk joyingiz. Yurak sotishlik. Uxlagan eng xunuk joyingiz. Uxlagan eng xunuk joyim. Siz hozir quloqingizga tushishim mumkin. Ye, niyajidin naka? Ya'ni bu mikrofondan bulardan hamma ko'radi. Eng uxlagan xunuk joyingiz. Qayerda uxlagansiz? Uxlagandan keyin qayerdan bilaman qayerim chiroyli bu, qayerim xunuk. Yo'q, yo'q. Uxlagan eng xunuk joyingiz. Dalada uxlab qolganmisiz shunday bir? Banyoda. Banyoda. Men mash qizi so'zlariga qo'shilaman. Sheriga ham qo'shilaman, kerak bo'lsa o'ziga ham. Banyoda. Ya, endi dalada ko'p uxlab qolganman. Shu xunuk joy bo'lgan. Xunuk joy bo'ladimi, bilmadim. Kim bilan uxlab qolgansiz? Savolni qara. Yoshligimda paxta teriyap turib, paxta payt uxlab qolganman. Uyg'onsam qop qorong'ulikka qo'rqib ketganman. Qishlog'imizdagi kesaklarimizni yebdi shu gapiga. Bir o'zingiz bo'lgansiz. Mana shu bugungacha uxlagan eng xunuk joyingiz. Qayerda uxlab qolgansiz? Eng xunuk bir manzarada. Qayerda uxlab qolmaganman. Uxlaganimda eng xunuk, eng yomon odatim so'kaman. Ash xunuk odatim bor. Yo'q, qayerda? Faqat uyingizda uxlaganmiz, dalapalada uxlab. Yo'q, dalada, yo'q, yo'q. Faqat uyda uxlaganman. Rostdan? Rostdan? Dalada uxlamagan. Yo'q. Eng xunuk joyim, ya'ni Turkiyada ishxona? Ha. O'zbekistonda xunuk joyda uxlamaganman O'zbekistonda. Endi xunuk joy degan. Yaxshilab eslab ko'ring. Dalapalada bironta bilan uxlab qolmaganmisiz? Yo'q, dalapalada yo'q, birontalar bilan xunuk joyda uxlamaydi-ku. Ha, o'ylamagan. Uxlagan eng xunuk joyingiz qayer bo'lgan? Aha! To'xtab turing, rais bo'l, zo'r temani ko'tardi bola. Uxlagan eng xunuk joyim? Ha, mashinaning ichida uxlab qolganmisiz, dalada uxlab qolganmisiz? Eng xunuk qayerda uxlab qolgansiz? Eng xunuk. Assalomu alaykum. Nima? Mashinaning ichida, menimcha. Uxlagan eng xunuk joyingiz? Patbalta. Qop ketganmiz o'sha. Dada skulaganda shu kirib ketganmiz. Dalada uxlab qolganman. Kim bilan uxlab qolgansiz? Betta o'zim.